Bir o'ylab ko'ring-a. Bir faraz qiling, biz Qur'oni Karimga qo'l telefoniga qiziqqanchalik qiziqsak, shunchalik e'tibor bersak, qanday bo'lardi? Uni ham doim yonimizda, ko'krak cho'ntagimizda olib yursak, qanday bo'lardi? Ko'chaga chiqqanimizda, uni uyda qoldirganimiz esimizga tushsa, qayerdan bo'lsa ham qaytib kelarmidik? Uni ham qo'limizdan qo'ymay yurarmidik? Uni ham bo'sh qoldik deguncha titkilab, 1000 martalab ko'rgan sahifalarimizni ham qayta o'qiyverarmidik? Qaysi surasi qayerda ekanligini besh qo'lday bilarmidik? Uning matnini ham bitta barmog'imiz bilan shu qadar tez yoza olarmidik? Qo'limiz boshqa ish bilan band bo'lsa ham, qulog'imiz bilan yelkamiz orasiga siqib olib bo'lsa ham, undan foydalanarmidik? Birov bilan suhbatlashib tursak-ku, unga ishimiz tushib qolsa, suhbatdoshimizdan uzr so'ramas, eng avvalo uning chaqirig'iga labbay dermidik? Agar band bo'lib qolib, chaqiriqqa javob bera olmasak, qo'limiz bo'shagan zahoti uzr so'rab, nima uchun yo'qlaganligini so'rarmidik? Uni eng yaqinlarimizga, farzandlarimizga, sevgan kishilarimizga sovg'a qilarmidik? Imkon qadar eng yangi, eng so'nggi rusumdagi mushafga ega bo'lishga intilarmidik? Hech bo'lmasa, bu sohadagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'lib yurarmidik? Qur'onimiz eskiroq, uringan bo'lsa, uni boshqalarga ko'rsatishga uyalarmidik? Eng qizig'i, uning puli yoki batareyasi tugab qolmasligi uchun har doim o'z vaqtida harakat qilarmidik? Uning ba'zi nozik jihatlarini, masalan, maxsus kodlar, qisqa raqamlarini yoddan bilarmidik? Avtobusda, metroda bir bekat yursak ham darrov ochib o'qishga tusharmidik? Favqulodda vaziyatlarda, hayajonli yoki quvonchli damlarda unga murojaat qilarmidik? Oila a'zolarimiz, yaqinlarimiz, hamkasblarimiz, xullas barcha bilan faqat u orqali muloqot qilarmidik? Uydagilarni mening Qur'onim qani, o'zingnikini o'qi, menikiga tegma deb koyirmidik? Axir shu uyali telefonga qilayotgan oqibatimizga aslida muqaddas Qur'oni Karim loyiqroq, haqliroq emasmi? Bir o'ylab ko'ring. Chunki Qur'oni Karim hech qachon xizmat doirasidan tashqarida bo'lmaydi.